Birinchisi va ikkinchisi Olo Parada bilan 21 million 500 ming so'mga olinibdi mana. Hozir bozor boshida 21 million 500 ming so'mga mana olindi mana. Ko'rishingiz mumkin, novasi yaxshi holatda mana. Ikkinchisini ham ko'rsatamiz mana. 21 million 500 ming so'm. Jupiga 21 million 500 bo'lsa qop donasiga. 10 million 750 ming so'mdan mana. Kimda mana shunaqa novoslari bo'lsa, narxlarni solishtirib ko'rishingiz mumkin bozorlarda. Hop. Bozori boshida mana tushunishim bo'yicha narxlar ancha arzon bo'pti. Yana videoda uni aytib o'tib ketamiz. Narxlari o'zimizga o'rtacha hisob-kitobini olib turib, bozorda narxlarni solishtirib sizga aytib ketamiz yana narxlarni. Bu zo'r narxga olinadi bu ikkalasi. Mashina navosimizdan 12 million so'mga berilmoqda mana bozorda. 12 million so'mga yonlaridan ko'rsatamiz. Qarqa taraflaridan 12 million so'mga berilmoqda mashina navosi. Ko'rishingizmi yaxshi holatda ekan ovoz. Mana biroz buni olib turib yonlasa bo'laveradi bemalol. Mana bo'yin sohasiga tanchicha bor ekan. Optik tanchicha bor, bo'yin sohasiga ham yaxshigina oladi mana. Bo'yin nisbatan kichikroq bo'lsa ham holati semizroq, ancha to'lishgan holatdagilardan mana. Mashina olyapmiz bozorda 12,5 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Orqa taraflaridan mana. Mashina olyapsi ham bozorda 10 million 500 ming so'mda savdosi bo'lyapti. Bu akam chiqib qolaveradi. 10 million 500 ga berilmayapti. Xo'p, bu navoz olib turib boqilsa yaxshi yem bo'ladi. Hali bu navoz bo'y sohasi, xo'p. Eniga yaxshigina yetilibdi. Endi buni boqish qopti qoladi. Yaxshi yemlansa bu navoz ancha yaxshi o'ziga oladi. Boqiladigan navozlardan ekan. 10,5 million so'mga berishmayapti. Qolib turib uni yaxshi boqilsa 13-14 million so'mga bemalol sotishadi. Ha, zo'r holatdagi navozlardan ko'rsatib o'tamiz mana shu navozimiz. Birinchisi, ikkinchisi va uchinchisi mana. Bu biroz pastroq bo'lsa ham navozi yaxshi, itga olgan, chiroyli holatdagilardan mana sifatiga gap yo'q. 12 million so'mdan kam bor deyishyapti, bozor hali savdo qilgani yo'q bularda. 12 million so'mdan kam bor deyishyapti mana. Navozlar o'zimizni Messi navozlar deyishyapti, lekin Qirg'iziston parodaga ham o'xshab ketyapti navozlar. Sifatli navozlardan mana. Mana mashina navozimiz ham bozorga chiqdi, 10 million so'm savdo bo'pti, berilmadi. Bu navoz olib turib yaxshi yemlansa zo'r foyda qoladi mana. Yemlashga tayyor bo'lib qopti mana. Bo'y sohasi ham qop. Uniga ham chiroyli holatda navozlardan. Buni olib turib boqish qopti xolos mana. 10 million so'mga berilmadi mana shu navoz. 10 million so'm. Ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r holatda, uzunligi ham yaxshi mana. Bo'yin sohasi, shoxlari o'rtacha. Ha, tog'amizning navozlaridan mana. Sifatli navozlar. Mana shu navozimiz bilan hozir ikkinchisini ko'rsatamiz. 21 million 700 ming so'mga olinibdi hozir birinchisi va u qizaloq orqadagi mana hozir kelyapti. Mana shu bilan 21 million 700 ming so'mga mana shu sotildi hozir. Bozorda savdo qilib olindi mana. 21 million 700 ming so'mga jupiga. Zo'r holatdagi navozlardan mana. Xo'p, mana shu navozimiz ham bozorda 13 million so'm kam bor deyishyapti. Vaqti katta ekan mana. Juda ham sho'x qiziyapti navoz. Zo'r holatdagilardan mana. Mana bu narsa navoz bozoridan ham videoroliklarni tugatamiz shu bilan. Bugun ozroq syomka qildik, navozlar ozroq chiqibdi, shuning uchun soat ozroq bo'ldi daqiqasiga. Xafa bo'lmaysizlar. Jonchalarimiz 33,5 million so'm deyishyapti. 33dan sotilyapti ekan mana. 2,5 million so'm deyishyapti, 33dan sotilyapti ekan. Orqadan ham ko'rsatamiz mana zo'r holatdagilardan jonchalar so'raganlar uchun jonchalardan ko'rsatyapti mana. Ko'rib turganlaringizdek zo'rlaridan 3 million 300 ming so'mga mana shuni olsangiz bo'ladi mana. Bemalol 3 million 300 ming so'mga mana shu jonchani. Mana shu 16-chalarimiz jupiga 6 million 100 ming so'm
qilish yapti ekan xo, mana birinchisi va ikkinchisi mana. Birinchisi va 6 million 100 ming so'm. 3 million 50 ming so'mlar mana shuna qilish yapti. 3 million 50 ming so'mdan qonazin chalardi. Bay bozor ishlik uchun yaxshi olmayapmiz. Mana tog'alarimizdan. Mana shu xonajonlar hozir bozorda 3 million 600 ming so'mdan savdo bo'libdi, berilmayapti mana. Endi bir qator olib ko'rsatamiz mana. Mana shu xonajonchalarimiz 3.5 million so'm kam bor deyapti ekan mana. 3.5 million so'm kami bor mana shular. Ana yosh budjetchalarini olsak, hop 31 3 million 100 ming so'm qilishdi, hop bu kattasini 3 million 400 ming so'm qilishdi berishmadi mana. Hop 3 milliondan tepada mana faqat uzoq bilan 3.5 million so'mga olsangiz bo'ladi mana shu budjetchalarni. Mana shuni budjetchamiz 4 million 200 ming so'mga olinadi bozorda mana. 4 million 200 ming so'mga zo'r budjetcha. Hozir dasta sifatiga ham gap yo'q ekan mana. Novoslardan, ko'chatlardan 4 million so'm kam bor deyapti. Mana shu novoslarni 3 million 708 ga olsangiz bo'ladi bemalol. Ya baland chiqqani yo'q. Bozorni ko'rib turibsiz, zich shuning uchun ulardan kelgida harakat qilyapmiz. Yaxshiroq qilib olishga. Qiziqadiganlar uchun nomerlarni qoldirib o'tib ketamiz. Birinchisi, ikkinchi, uchinchi, to'rtta novos. 3.5 million so'mgacha bo'lgan narxda bu savdo bo'lishi mumkin. Xo'p, nomerlarni aytamiz. Tog'a, ayting nomeringizni. 91 618 51 52. Nechtagacha navoz qilib berasiz? Qilib beraveraman, nechta desiz? Nechta bo'lsa? Qilib beraveraman. Nechta bo'lsa, behijolat qilib berishadan tog'amiz ko'ngli ochiq ekan. Qiziqadiganlar telefon nomerini qoldirib ketdik, telefon qilib olishingiz mumkin. Mana shu navozini 4800 so'm kam bor deyapti mana navozchi ekan. Mana bu natija Qirg'izistondan kiritilgan buqachalar siyonga qilishni boshladik. Xo'p, navoslar mana ko'rib turgan yaxshi holatdagi. Xo'p, bu yoq 6 milliondan boshlanadi, 6 million so'mdan to 6.5 million so'mgacha bo'lgan narxda navoslar bor. Hammasidan bor ekan. Akamiz Qirg'izistondan o'zlari tushirayotgan ekan. Narxlar shuning uchun hozir ichkariga olib kirganimiz yo'q, lekin ichkaridan solishtiramiz. Ancha arzon deyishyapti va navoslari sotilib ketyapti. Optim narxga ham olib ketishyapti mana. Oz qopdi navoslar ham. Qiziqadiganlar bo'lsa nomerlarni qoldirib ketamiz. Xo'p, mana ovoz zo'r ekan, sifatga zo'r. Holati dahshat mana ovozlardan. Qiziqadiganlar bo'lsa nomerlarni qoldirib ketamiz. Telefon qilib onlayn savdo qilishingiz mumkin. To'g'ri nomerni aytamizmi? Ha? Nomerni. 9980. 7358. 7058. Qiziqqanlar bo'lsa mana. Mana shu qancha mana shu oq? Mana shu oqdimi? Narx xaridor bo'lsa 62 sotiladi. Narx 62 mana. Vabshe zo'r. Narx xaridor 62 deyishyapti mana. Mana shu ovozlarni. Xo'p. 61 62 6.5 gacha bo'lgan narxda olishingiz mumkin, lekin sifatiga gap yo'q ekan hozir. Boshlar. Qiziqqanlar uchun o'sha akamni nomerini qoldirib ketaman. O'tgan safar ham qoldirgandik. Xo'p. O'tgan safar 12 ta navoz optimiga sotilganini chiqargandik. 12 ta navoz shuning kilida sotib ketishgandi. Bu safar ham chiqarishyapti mana. Qiziqqanlar nomerlarini qoldirib ketdik, telefon qilinglar va onlayn turgan joydan savdo qilib olishingiz mumkin. Obunachilar bozorda zo'r narxda olgan semental buqachalardan ko'rsatsak. Optimiga olinibdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta. 7 ta semental paroda navosimiz 7 million 400 ming so'm olinibdi mana. Vabshe zo'r, 7 million 400 dan. Sementallar ancha arzon olishdi akalarimiz. Zo'r narxga olib 7 million 400 ga hozir bozorda shuna holatiga 8 million so'mgacha sotish mumkin. Hozir shunday savdo qilib, agar sotaman degan daga mana shu akamiz sotishi mumkin edi desak, sementalar zo'r tushib pul bo'libdi. Orqalari zo'r, vabshe zo'r navozlar ekan. Zo'rlarda mana olishdi, bozori terib-terib olishdi o'zi ham. Ularni olib turib paylashadi boqishga mana zo'rlar. 90 mana bu Qirg'izistondan keltirilgan bular. Ha, Qirg'iz, hammasi Qirg'iz. Qirg'izistondan tushirilgan ovozlardan. Sotilgani qancha bo'ldi dangal?
7 milyon 100 milyon sattı bitti. Vafşe zor ketipti 7 milyon 100 milyon bitti sonra sattı. Sattı. Telefon demek kaldırasın mı kızıkkanlar için? Ha ha ha, 90'lı. Ha ha. 527, 0506. Neşte geçe kıbirasın şu novaslardan? Neşte desem kıbiramaz. Neşte bu da kıbiraz bana. Birinci kol uzları sürüyorsunlar. Birinci kol uzları. Bana birinci kol uzları tutuyoruz. Da arkalardan olamız, o zor oldu. 20-30'da gazetapçası içi de hava veremiz. Bu olduk yapıyor bana. 20-30'da olamız da gazetapçaları bulamak. Hakan novas kança buldu? Köprülerimizin arka taraflarında. Maşın havas 11 yarım milyonluğa satılıp gitti bana. 11 yarım milyonluğa. Bu kaçaları zor halde ekelerimiz mümkünden kaldırıp gitti. Ben sekin çıralı kılıp alışık hareket kılıp yapıp. Kızı kanlar olsa telefon kılıp alışıyız mümkün bana. Kırık bu kaçalardan. Havas yani kursatamız. Zorları da bana. Bana abunatçılar. Maşı simen tal parodadaki. Grifo'dan borakan şekilim hanımça grifo. Klas maşına uvatları haması 10 yarım milyon sondan satılıp optimiga. Optimiga 10 yarım milyon sondan katta'yı küçüge aralaş satılıptı. Bir yerde kapı cidam köp novaslar iken. Vafşe zorlardan ama kottalar yan var. Arası sol köçerler yan var. Haması var 10 yarımdan optimiga satılıptı bana. Simental, Grifford hamasidan var bana. Tepadan baladdan op kursatamız. Mana shu ham ko'cha zo'r bo'ladi. Mana 10 yarim bo'lgan bo'lsa, katta 2 kishik orasida ketgan. Narx dahshat. Mana bozori zo'r narxda sotilibdi darlardan mana. Mashinaga bozorga kelib turib, optim narxda olsangiz, sizga vobshe zo'r arzonga tushadi obunachilari. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana kelib ko'rishingiz mumkin optim narxda. Orasida 13 millionlik navoslar bor, 14 millionlik navoslar bor, 10 milliondan oshiq navoslar bor-da, hammasi orasida. Maşın masanın bozulduğu 13 milyonluk bemalı satı varsa bulardı. O kızıl yem 13 lü tepasa satış mümkün. Orada kottalar var. Kotta küçük aralaşıyor. Maşınlar köçerleri bulan. 10 yarım milyon sonundan satılıp öptü mü gel. Sementallardı, zorlardan. Kıpıra oladı genler. Kelili şarifonu tanlar mümkün. Cüda hem köp. O siz zorlardan alışız mümkün. Maşın novoslarımız 7 milyon optimiga berilmapti. Yaxshi holatdagilardan mana orasi rossiy parodalardan deyishyapti. Rossiyadan tushirilgan ekan, lekin rossiy paroda bo'lmasa kerak menimcha. Mana 7 milliondan mashinalar berilmayapti. Hozir qonajinimizni 5 million 100 ming so'm qilishibdi bermapti. Ha. Qisar bular hozir yoshiga yetgan novosga qo'shilsa bemalol bo'laveradi mashinalar. Mana shu qonajinimiz ham xo'p bozorda 4.5 million so'm savdo qilishibdi. Berilmadi 5 milyon atrofida bo'lsa sotib olishar ekan mana onajonlardan. Mana shu onajonimizdan 5 million 600 ming so'm qilishdi buni. 5 million 600 ming so'm berilmayapti. Mana shu onajonimiz 8 million 400 ming so'm bo'pti oxiri mana. Oxirgi narxi 8 million 400 ming so'mga berilmayapti mana onajonimiz. Mana shu onajonimizdan bozorimiz 7 million 300 ming so'm so'rayapti ekan berishmayapti mana. 7 milyon 300 milyon so'mga. Zo'r ekan, holati ham zo'r, sifati ham zo'r. Rangi ham zo'r. Dahshatlaridan. Mana shu qonajonimizga bozorimiz 8 milyon 700 milyon so'm savdo qilyapti ekan, berishmayapti mana. Zo'r holatdagi qonajonlardan ekanlar. Mana shu sigirimizdan bitta tuqqan hozirda qisir. 10 milyon 200 milyon so'm qilishyapti ekan, berilmayapti mana. 10 milyon 200 milyon so'mga. Qisir. Mana sigirlarimiz chiqdi jupiga 20 million so'm qilishibdi berilmayapti. Ikkitadan tuqqan hozirda qisir. Mana navosga qo'shilmagan. Chiroyli qilib boqilgan ekan. Xo'p, donasi 10 million so'mdan qilishib berilmayapti. Grifford zo'rdagi mana onajonimiz 12 million so'm kam bor deyishyapti bozorda mana. Onajon albiroq qo'shmagan variantidan. Bozorda Galland paroda onajonimiz hozirda qisir variantidan 14 million so'm qilishibdi berilmadi mana 14 ga berilmadi mana shu. Postiga kelsak 4-5 ta sut bersa kerak. Yelamayapti 4-5 ta sut beradi mana shu holatida.
Mana shu sigirimiz 3ta tuqqan hozirda qisir. 10 litr suti bor ekan. Bozorda 10 million so'm savdo bo'ldi, berilmadi mana. 10 million so'mga mana shu berilmadi mana. Suti bor variantidan. Mana shu xonajonimiz 6700 so'mga olinibdi va 6900 so'm hozir savdo qilishadi, akamiz bermayapti. Zo'rnaq ko'rinibdi mana. Ko'rsatgan sementalarimiz bozorda sotilib ketdi mana. 46 million so'mga sotilibdi. 23 million so'mdan donasiga. Zo'r narxga sotilibdi mana ko'rib turganingizdek. Sementalar vaqti dahshatda holati ham zo'r. Pulga yarasha mana sementlar. Birinchisi vaqti ekan, ikkinchisi nisbatan kichroq bo'lsa ham birinchisi dahshat, kattaligi zo'r. Millionga. Xolasmi? Qarasan keltirgan bolasi ona jin variantlaridan 15 million so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan narxlarda olishingiz mumkin. Bolani ko'rsatdan nomerlarini so'rab ko'ramiz. 99 lik. 027. 51.03. 00. 51.00. Akamizning nomerlari mana. Qiziqqan bo'lsa, shu nomerga telefon qilib so'rashingiz mumkin. Bolalarni alohida qilib ko'rsatamiz. Mana shu hozirgi ko'rsatgan sigirlarimizning bolalari mana ko'chatlari, novvoschalar va ko'pi novvos ekan bu yerda mana.